Assalomu alaykum hurmatli janoblar va xonimlar, Kamin Elmurod Haqnazarov va siz meni YouTube kanalimdasiz. Do'stlar, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan Voydot Elmurodning navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Oldindan barchalaringizga yana bir bor tashakkurlarimni va o'z rahmatlarimni aytmoqchiman. Like va podpiska bosib bizni qo'llab-quvvatlayotgan har bitta insonni uyida to'y bo'lsin, tinch va xotirjam osuda hayot kechirishini tilagan holda navbatdagi Voydot Elmurodning navbatdagi sonini men hurmatlaringiz, diqqatlaringiz bilan boshlayman. O'rtoqlar, bugungi mehmonimiz allaqachon ustoz desak ham bo'ladi, ustoz darajasiga chiqqan, uzoq yillardan beri o'zbek san'atida ijod qilib kelayotgan va san'atning eng murakkab janri yo'nalishi hisoblanmish, qiziqchilik bilan shug'ullanib kelayotgan Bravo jamoasini a'zosi va o'zini Turkiston san'at saroyida ilk yakkaxon konsert dasturini bergan, qolaversa o'zi asli vodiylik, farg'onalik. Xullas kalom bir so'z bilan aytganda, mana akam meni ajoyib qadrdonim, ajoyib so'z ustasi, qiziqchi Jamshid Normatov bugungi dasturimizda aziz mehmoni. O'rtoqlar, Jamshid akamga telefonda 1-2 marotaba gaplashganman. Shuning uchun bemalol Jamshid akam, lekin xarakterini bilaman. Anchamchaga tutamaydi, bu aniq. Shuning uchun bemalol hozir men shogird sifatida, ustoz, men sizga shogird tushmoqchiman deb asabiga o'ynashga harakat qilamiz. Qani Jamshid akam bu vaziyatda o'zini qanday tutadi? Tayyor bo'lsalaringiz, yaxshilab joylashib olasizlar va sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda Voydot Elmurodni Jamshid Normatov bilan davom ettiramiz. Bismillah. Ketdik. Alo. Alo. Nomerimni bilmaydi. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamshid aka, tuzimisiz? Rahmat, rahmat. Kim bu? Aka, meni ismim Jaloliddin. O'zim Chimyondanman, Farg'onani Chimyon degan joydan. Farg'onani sanatoriyadan. Hop. Akajon, ming bor uzr, sizni yarim kechasi bezovta qildim. Men sizni ashaddiy muxlisizman aka. Mana konsertingizni ham ko'rdim, YouTube'da oilaviy ko'rdik, maza qildik aka. Rahmat, uzr, men tanimayapman hali ham. Yo'q, men tanimaysiz aka, men tanimaysiz, men sizni pinxona shogirdingizman. Xo'p bo'ladi, xo'p, rahmat. Konsertingizni ko'rdik, oilaviy, rosa maza qildik. Keyin dadam aytib qoldi, shu bolaga shogird tushsang bo'lar ekan dedi. Shunga aka, nomeringizni topdim qidirib. Shunga o'zingizga prямой telefon qilyapman, faqat ma'zur tutasiz ustoz. Zo'r bo'pti, maladet, rahmat. Dadaga salom ayting, rahmat, sog' bo'ling. Intro. Hali shogirdmiz biz. Yana shogird olishga endi hali sal, nima mantiq deganda. Yo'q, qarang, Jamshid aka, men hammasini tushunaman. Sizga kledaqa yopishib olmayman. Faqat shu internet orqali bir maslahatlaringizni olib turaman. Konsert qilganingizda shu orada bir 5 daqiqa menga vaqt ajratsangiz, o'zim imkoniyatimni ko'rsatmoqchiman. Mana avaz oxirdan mana bir bolani olib chiqadi, bilasiz. Shunga sizga men mana shunaqa bir orada chiqib, nima xizmati bo'lsa qilaman. O'shanga bir xo'p desangiz, men ijodiy namunalarimni ko'rsatsam, lekin siz bilan doimiy aka-uka bo'lib, ustoz shogird bo'lib yurib, konsertlaringizda chiqmoqchiman. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Sizga Telegram orqali, menga mashhur nomerimga Telegram orqali nima mavzularingiz bo'lsa, konsert Xo'p bo'ladi, telegramingizga men tashlayman. Agar xohlasangiz, mana biz oilaviy hamma sizga salom aytyapti. Yangi narsalarim ham bor, xohlasangiz aytib beraman. Kim? Alo. Kimladim? Yaxshi eshitmayapti ovozingiz. Menda yangi narsalar ham bor, xohlasangiz hozir ijro qilib beraman. Agar bemalol bo'lsangiz, yangiliklar qilganman, yo'q, o'zim ijro qilgan.
Ki proyektler kılama, ben senaryo o zaman da. Alaka üzülüp bağlı ortamda. Hırlas kıram ilindi. Yaştaki. Hazır. Asosiy maqsad ko'tamiz endi o'rtoqlar, uzoqlashmay turasizlar. Latifalar do'st, shunaqa to'qiyman. Alo? Nimaga qo'yib qo'yyapsiz, ustoz? Mana endi qayerda? Ha. Aka, men aytganim, biror nima ijro qilib berishim ham mumkin. Men o'zim yozamanda narsalarni, juda kulgili g'oyalarim bor. Qilganman, yozganman, ko'pchilikka yoqqan narsalarim bor. Xalq hech kim bilmagan narsalarni yozib tayyor qilib qo'yganman. Bir eshitib ko'rasizmi? Agar hozir vaqtingiz bo'lsa, aytib beraman. Bunda aytaman, bu masalani aytaman, faqat bunasini boshiga kelajak chiqqanlar. Xo'p, xo'p bo'ladi. Xullas, yangisi. Bir odam Toshkentga borib yurgan ekan, bitta taksichi to'xtatib, "Uka, qayerga ketyapsiz?" degan ekan. "Men shu vodiyga ketyapman" debdi. "Keyin o'tiring" debdi. U bola o'zi asli vodiylik ekanda, keyin Toshkentcha gapirib, "Aka, meni nima haligi bo'yaptimi?" deb Toshkentcha gapirayotgan ekan. Taksisi tutdi. "Soat nechi bo'ldi uka?" degan ekan. "12" degan ekan. "Iya, vodiydan ekansiz a, 12 devordingiz" degan ekan. Zo'rmi? Zo'r aka. Yangisida o'zim anaqa yozib ijro qilamanda. Yana bor, ko'p narsalarim bor. Zo'r, zo'r, malades, zo'r ekan, zo'r ekan, faqat yaxshi. Shunalar tushingani ham tushingroq qilib olish kerakda, o'shani har birini alohida alohida qilib ijro qilinsa yana ham mazza bo'ladi. O'shanga qachon konsertingizda chiqaman? Konsert qachon chiqasiz, albatta chiqasiz, xudo xohlasa chiqinglar. Davom, anaqa qiling, telegram kanallar qachon ko'ring. Xo'p, xo'p bo'ladi. U qancha nech pul berasiz, men masalan bir kun konsertingizda chiqsam? Nechi yo'q, pul bermang, pul bermang deya nimaga pul beraman? Yo, men bas, siz nechi pul berasiz menga? Bilmadim, sizgami? Ha, chiqqanda beradi-yu, pul berib. Ya pul beramiz, men nimaqa. Nimaqa pul bermaysiz, chodirlarga hozir men nechi beriladi, pul bermaysiz-yu, yo, pul bermadim, nimaqa pul bermaysiz-yu? Men mehmon san'atkor bo'lib chiqaman-u. Ha, mani yeb ichar yotoqlarimni siz ko'tarasizmi? Mani. Bordi keldi yo'l kiralarim, o'sha yerda yotib yeb ichishlarimni kim ko'taradi? Menga hozir tanishingizda ko'rishingiz, bir gaplar deylik, bir xizmat, dasiylik bir ko'rishingiz, bir ishlatmasingiz va hozirdan bunga shart qo'yish bo'lmaydi unaqa bilan. Hozir yaxshi kitob o'qish kerak, yaxshi bir bilim olish kerak. Dadam hal qilib olgin shu masalalarni deyodida, bo'lmasa aldab qo'yishadi seni foydalanib deyishadi. O'shanga bir oldindan hal qilib olsa. Yo'q, kecha unaqa bo'lmaydi-da. Faqat birinchi haftadan ko'rib, keyin kelmasdan hozir ko'rishinglik bir telegramdan masala tayyor ko'rishinglik. Qachon kelasiz? Qachon ko'rishamiz? Qachon ko'rishamiz? Aytgan joyingizga kelaverasiz. Boraveraman. Telegramdan bir narsalar yozing oldin, ko'rib nima qiling. Sizni oldin men
hani çehreyizden görmeyen mutlaka bilmiyorum ben, senin bu gözle kanaka değil, çoğunluk şuna bir yaptı, bir her yol bile yaptı, kanaka mı lazım? Şimdi bari pulunu keliş vaga yaxshi da manam bir bir bari bir sizga anaqa qilaman u. Keyin bitta narsa aytaman. Men TikTokda ham juda faolmanda. Ha, alo. Alo. Ha, gapiraveringchi deyapman. Men TikTokda ham faolman. O'sha agar anaqsiz bir vaqt qilib bersiz, konsertingiz orasida 25 minutlik TikTok hazillarimni ham qilib beraman komandam bilan. Ben Toshkentda tez ko'tarilaman-da. Uningizga olsangiz, bitta kvartira qilib, yebicharimi qilib bersangiz, bo'lib ijrolarimni qilib qaytardim. Prosta qo'llasangiz yaxshi bo'lardi. Keyin yana bitta yaqinda qarg'a haqida yangi latifa yozdim-da. Ha. Bitta qarg'a yo'lda ketayotgan ekan, oldidan begemot chiqib, "Qay ketyapsan?" desa, "Osmonga" debdi-da. Osmonga uchadi qarg'a. Aşı aşını hem zor köpçülü zor kabul kıldı. Rosa külüştü. Şimdi zor yakın arkadaşlara gelin. Şimdi bir başka bir sınav kılına da yaklaşamız. Kıcan adım var. Kıya anaka. Aroldan mı? Kıma bildiğin yedi bir başka bir yaklaşamız. Kıcı da çalaklarız çözeceğim size. Dadam gaplashvagindi dedi, uy masalalari, hazillaringni ham yozib bersin dedi. Ey, o'zi javob berib, 3-4 so'm pulini ham kelishib oldi degan uchun sizga chiqdim deb ustoz. Demak, tushunadi. Dadam. Bilmadim, dada ham paydana. Payda. Bo'ldi, dadaga salom ayting, hozir azini tayyorlanib ko'rishim kerak ekan. Har kun bermas ekan ular. O'zlariga pul olmas ekan, hali u konsert qo'yish otamas ekan. Har bitta kiyimlar hali u kechiz ko'radi. Kecha unaqa hozirdan unaqa bo'lmaydi. Salomni do'stlaringizdan hech qaysi yo'lmaydi. Nimaga? Xolasa bitta zo'ri bor stolga o'tirgan qarg'a degan anekdotim bor. Bitta qarg'a stolda o'tirdi. Ha, bo'ldi. Yo'q, uka, boshqa siz telegramdan yozing, yo bir narsalar qiling. Xo'p. Bir gaplashamiz uka. Hozir juda anaqa o'tib ketdi-da. Ko'paytiryapsiz, boshi ham oxiri ham yetmasib ketib qoldi uka. Video qilib tashlasam ham bo'laveradi. Ha. Bo'laveradi. Qachon telegramdan qachon bir nima qilavering, bir ko'rishib gaplashamiz. Hali bu ayiq bilan toshbaqa haqidagi zo'r anekdotlarim bor, tashlab yuboraman. Bo'ldi, tashlayvering. Nima bo'lsa tashlayvering, bir ko'rib, nima qilamiz-da. Xo'p, kelsangiz xudo xolasa bir osh yeymiz. Men choyxona topaman, bir o'tiramiz, billa. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Xo'p, o'sha pul masalalarini ham bir yo'llik Telegramda hal qilib olamiz, ustoz. Nima masalalarni? Pul masala, meni borib yotish, yeb ichish joylarim masalalarini ham. Endi abbotda unaqa bo'lmaydi baribir. Bo'pti, xo'p. Unaqa narsa bo'lmaydi. Hozirda unaqa sarflik bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Jajdagi assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, Elmurod Farg'onada dizayndagi. Tuzingizmisiz? Yaxshi ham orada sizni ham aytdim ha, Elmurod arqadoshlarimiz Dadayam payda. O'zim Dadayam paydan degan joyingiz emas axirlar. Shunaqa bo'lmardi, ro'para qilmanglar, mayli. Aka, yaxshimisiz? Rahmat, uyimsiz, Farg'onalar, hammalari. Zo'r, aka. Qarang, siz rolda bo'lsangiz kerak, menimcha mashinada ketayotganga o'xshayapsiz, yo uydami desak? Ha.
Shovqin ko'rdim. Bundan ham YouTube'dan gaplashdi sizlar. Ha, aka sizni vaqtingiz olmayman. Voydot Elmurod degan loyiha qilganman YouTube'da. Sizni muxlislarning talabiga binoan sizga suhbat qilyapman aka. Nomeringiz bor edi menda. Просто boshqa nomerdan qildim. Shunga aka, shu videoda suhbatimizni YouTube'ga qo'ysam qarshimasmisiz? Yo, bemalol Elmurodjon, men bu loyihani ko'rganman siz loyihangiz. Men bu loyihani kallamingizga yemoqchida, o'shani ko'rganda uchrab qolgandim. Aka, keyin ovozingizni o'xshatdimmi? Keyin, Elmurodjon, bilmaysan tani, kim deya bilmayman, cho'lmay dedim-da. Aka, keyin yana bitta narsa, vaqtingiz olmayman, bu ko'rsatuvda tabriklar, tilaklar bo'ladi muxlislarga. Shu tilaklarni aytishdan oldin bir narsa so'rab olaman. YouTube kanalingiz bormi o'zingizni? Ha, YouTube kanalimiz bor. Ha, Jamshid Ibrohimov degan YouTube'imiz bor. O'sha yerdan olgan kelishgan o'sha bor. Bo'ldi. Instagramingizni bilaman. Instagramingiz ham bor. TikTokingiz, TikTokda yo'qsiz yo bormisiz? Ha, bor. TikTokda bormisiz? Instagram. Ha, Instagramda ham, Facebook'da ham, YouTube'da ham bor. Bo'ldi aka, men shularni ana opisaniyaga qoldiraman. Odamlar kiradi, Elmuroddan salom deb qo'yishadi. Shuning uchun endi bir tabriklarni yo'llaysiz aka bizni kuzatayotgan hammaga. Salomat bo'ling Elmuroddan. Loyihada ishtirok etganimdan juda ham xursandman. Men o'ylamagan edim. Shu shunaqa gaplar gapirilarsa, o'ylamagan edim. Unaqa, bunaqa. O'shalar nega shunaqa? Erkin bilyapsiz-da, bu haqiqatdan olib haligi chalg'im hayolda ketma degan, lekin xursand bo'ldim. Oxiri siz bilan tugaganidan va siz bilan birgalikda biz eshittirgan ana shu butun respublikada, butun Farg'ona, Andijon, Namangan sizni muxlislari, hamma kulgi muxlislari, hamma-hammasiga Allohdan faqat sog'liq tilayman. Omin, omin aka. Tan joningizga sog' bo'lsin, umringizga uzoq bo'lsin. Rahmat, xursandman. Aka, ruxsat berildi konsertlarga. Qachon endi sizda bir yangilik kutamiz? Shuni ham aytib keting, ya bir uchini chiqarib qo'ysangiz zo'r bo'lardi. Bravo'da yoki o'zingizning so'nglik konsertingiz qachon endi aka rejada? Yo'q, hozirda Bravo'ning ham konsertini boshlayapmiz. Yakkaxon o'zimizning ham konsertimizni boshlayapmiz. Xudo xolosa, mana yangiliklarga ruxsat berildi. Xudo xolosa, Toshkentda har kuni konsert kelaverasizlar. Bo'ldi. Aka, charchamang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishlarga omad. Oq yo'l aka, yo'lda ekansiz. Hammaga salom ayting. Bizni eshittirganlarga, hamma-hammasiga Atobiy Otabek Muhammad Zohid, Yahyo Mo'minov, bo'ldi. Abdulla Qo'qonov, Qo'yiqi o'zbek san'atida Ilhom Ibrohimov, nima deyarmiz? Abdurahmon aka. Abdurahmon aka ham, Siddiqov, hamma-hammalariga salom ayting. Xo'p, bo'ladi. Aka, rahmat. Charchamang. Sog' bo'ling. Otamizga mamaltirgan so'zlarga ham xo'p bo'ladi. Rahmat aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana sizlar bugungi dasturimiz mehmon ajoyib so'z ustasi Jamshid aka Normatov bo'ldi. Endi Jamshid akani boshida aytdim, bu odamni asabiga o'ynash juda qiyin, chunki o'zi hayotda ham bir juda bir samimiy inson, og'ir, bosiq, quvno, juda bir shuning uchun bunaqangi vaziyat bo'lsa o'zini qanaqa tutishini tekshirdik. Yomon emas, lekin orada zo'r gaplarni gapirdi. Bunaqa sizga pul berilmaydi-yu, mayli, kelaverasiz. Bunaqa bo'lmaydi-yu, bo'pti, bo'ladi deb qoldi. Jamshid akamizga rahmat aytamiz. Va azizlar, bizni kuzatib o'tirgandagi o'sha ketgan vaqtlaringizga va megabaytlaringizga rozi bo'lasizlar. Yuzlaringizga ozgina tabassum ulashgan bo'lsa, biz bundan juda ham bag'oyatda xursandmiz. Navbatdagi chiqishlarda ko'rishguncha xayr. O'rtoqlar, keyingi sonida bitta o'tirganda, mana bugun o'tirgan bo'lsam, shu birdaniga bitta yoki ikkita odam bilan suhbat qilib olaman. Hozir reja bo'yicha bog'lanamiz. Endi telefonini ko'tarsa albatta. Bo'lmasa boshqa safar bog'lanamiz. Baxt, omad, sog'lik, boylik, tinchlik, xotirjamlik, omonlik sizlarni hech qachon tark etmasin, yuzlaringizdan kulgu arimasin. Keyingi chiqishlarda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.